21 mingmi? Foyda qilib qo'ygansiz. Men unga ishladi uni shu dedi. Raz men unga telefon qilman. Qanaqa bo'ldi desam, menga aytdi. Lekin voy, uzr 8 ming ishlab qo'ydim dedi. 8 ming o'zida so'rayapsizlar. Короче, 8 ming ishlab qo'ydim dedi. Men jahlim chiqib ketyapti. Men u bilan endi gap talashib qoldim. Nima endi? Unaqa qolsin. Shu bilan ani o'rtog'im endi aytdi, "Sen nima 8 mingga bo'ladi? Yetib qolsanmi?" dedi. Qo'pol qo'ydim. Biznes bo'lib ketganmiz. Shunchalik dedi. 8 ming dollar. 15 minutdan o'tirmading-ku dedi. Sen shuni tushunmaysan, короче, jim o'tir deyman. O'sha qilib bo'lganda 1-2 marta ko'rgan, bilasan. Men to'g'ri tushunmanmi? Hozir gap nima uchun boryapti 8 ming dollar daromad ishladinglar, janjal bor. Janjal bor, 8 ming dollar ishlading. Chunki siz 21 ming ishlab qo'ygansiz. Ne qo'ydim, o'shani olasan deb qo'ydim. Men unga uni shotini o'zim olaman.